Bu yangi qo'riqching. Salom, xonim. Nur, Nima? Salom, Nur. Men yangi qo'riqchingizman. Fransuzcha gapirasanmi? Yo inglizchami? Senga o'xshaganlar inglizchani bilishsa, Nur. Odobsizlik qilma. Masxarabozlik mavrid emas. Xonangni ko'rsataman. Doim gapingni o'ylab gapir. Beka fransuz tilini yaxshi biladi. U 3 ta qo'riqchini haydab yubordi. Qizi esa 13 yosh bo'lsa-da, boshga bitgan balo. Menga qurol beriladimi? Yo'q, lekin seyfda bor. Bu qo'riqchilar xonasi. Bu yerda esa uxlaymiz. Mana sening xonang. Chap tomonda hovuz. Butun qasr bo'ylab kameralar bor. Ularni telefonda ko'ra olasan. Xonalarda kamera yo'q, faqat yo'laklarda bor. Mana bu mashinani qarang. Ichidagi yigitga bir qara. Pistoleti bor ekan. Ketdik bu yerdan, bo'l.